Siz oilaviy avtomobil qidiryapsizmi? Unda bizda siz uchun ajoyib taklif bor. Sowes S09 siz qidirgan avtomobil. Ushbu avtomobilning keng saloni o'z ichiga 7 kishini sig'dira oladi. Elektr kuchaytirgichli rul esa avtomobilni boshqarishingizda ancha yengillik beradi. 3 zonali klimat kontrol esa salon ichida o'zingizni qulay his qilishingizga yordam beradi. Bu avtomobilimiz to'liq qishki rejimda bo'ladi. Ya'ni rul, old orqa lobovoy, qolaversa barcha o'rindiqlar qizish funksiyasiga ega. Shuncha qulayliklarga qaramasdan bu avtomobil 254 ta ot kuchiga ega. Bu degani sizni har qanday vaziyatda istalgan manzilingizga olib boradi. Shunaqa avtomobil qidirib yurgan tanishingizga hoziroq yuborib qo'ying. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bundan-da to'liqroq ma'lumotlar YouTube kanalimizda.